Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, bizni kuzatib borayotgan aka ukalarimiz. Mana, mototsikl so'rayotgan akalarimizga benzinli, электрический hamma turda mototsikllarimiz sotuvda tayyor turibdi. Yuk olishi 1 tonnadan boshlab 4 tonnagacha mototsikllarimiz sotuvda mavjud. Kimga shunaqa texnikalarimiz qiziq bo'lsa, aloqaga chiqasizlar. Электрический, benzin hamma turidan mavjud. 12 viloyatga доставка xizmatlari mavjud. Доставка larni qilib yetkazdirib beramiz viloyatlarga. Garantiyalari beriladi, запчасть laridan muammo yo'q. Kabina, без kabina, samosval, без samosval hamma turidan mavjud. Nomerlarimizni ekran ostida qoldiramiz. Kimga shunaqa texnikalarimiz qiziq bo'lsa, aloqaga chiqasizlar. Kvadrotsikllarimiz samosval, kabina, без samosval, без kabina hamma turidan sotuvda mavjud. Kimga shunaqa texnikalarimiz qiziq bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar bemalol. Garantiyalarni beramiz, доставка xizmatlarini qilib yetkazdirib beramiz. Mototsikl so'rayotgan akalarimiz uchun hamma turidan. Yuk olishi 1 tonnadan boshlab 4 tonnagacha sotuvda mavjud. Nomerlarimizni ekran ostida qoldiramiz. Aloqaga chiqasizlar. Доставка larni qilib yetkazib beramiz, garantiyalari beriladi. Hammasini.